Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Bu muhim xabarni yaqinlaringizga ham ulashing. O'zbekistonda Ramazon hayiti nishonlanadigan sana rasman e'lon qilindi. Adliya vazirligining Huquqiy axborot kanaliga ko'ra, 2026-yilda Ramazon hayiti 20-mart kuniga to'g'ri keladi. Shu munosabat bilan dam olish kunlari ham belgilandi. 20-mart juma Ramazon hayiti kuni barcha uchun dam olish kuni. 21-mart shanba Navro'z bayrami barcha uchun dam olish kuni. 22-mart yakshanba odatiy dam olish kuni. 23-mart dushanba 5 kunlik ish haftasida ishlovchilar uchun qo'shimcha dam olish kuni. Qayd etilishicha, bayram kuni dam olish kuniga to'g'ri kelganligi sababli dam olish kuni keyingi ish kuniga ko'chirilgan. 6 kunlik ish haftasida ishlovchilar uchun esa 23-mart ish kuni hisoblanadi.